salom susanbl axla. bugungi videoda biz bo'lajak Harry potter seriali taxtlar o'yini franshizasining yangi prikveli yulduzlar jangi ya'ni Star Wars bo'yicha suratga olinayotgan qaynoq loyihalar va umuman bir biridan qiziqarli yangiliklarga batafsil to'xtalib o'tamiz aytish joizki ikki ming yigirma uchinchi yil ham ikki ming yigirma to'rtinchi yil ham va umuman yaqin kelajakda bizni bir biridan qiziqarli mega loyihalar kutmoqda sifatli ta'lim sifatli o'quv dargohidan boshlanadi zotan bugungi kunda profi universityda zamon talablariga mos keladigan va eng asosiysi aktual o'n uchta ta'lim -tə yo'nalishi siz uchun muntazir profi universityda tahsil olishning to'rtta tə dolzarb va qulay tarafi bor birinchidan bitiruvchilarning ingliz tilini bilish darajasi ielts yettiyu beshni tashkil etadi ikkinchidan o'qish bilan bir qatorda talabalar amaliyot ham o'tashadi va mana shu amaliyot davomida talabalarning ish bilan ta'minlanish ehtimoli nihoyatda katta uchinchidan pedagogika yo'nalishini bitirgan talabalar xorijiy tilni akademik darajada bilishadi bu degani ular xorijiy tilda bemalol dars o'tish ko'nikmasiga ega bo'ladilar to'rtinchidan universitet o'z bitiruvchilariga bir yoki bir nechta ish o'rinlarini taklif eta oladi va nazarimda bu ham yirik va eng muhim bonuslardan biridir unutmang profi university yaxshiroq o'rgatadi xo'sh birinchi yangiligimiz garri potter to'g'rirog'i garry potter seriali bilan bog'liq gap shundaki amerikaning kabel telekompaniyasi hisoblanmish hbo endilikda garri potter franshizasining yangi televizion ya'ni serial ko'rinishidagi versiyasini suratga olishini ma'lum qildi bu yangi aktyorlar ishtirokidagi tamoman yangi loyiha bo'ladi tabiiyki bo'lajak serial juan Rowlingning shu nomli kitoblar turkumi asosida suratga olinadi va adibaning shaxs shaxsan o'zi qat'iyat bilan loyihaga bosh qosh bo'ladi har bir mavsum uchun yettita kitobdan biri adaptatsiya qilinishi kutilmoqda taxminlarga ko'ra serial mavsumlari o'n yil davomida namoyish etiladi garri potter barcha zamonlarning va har bir mamlakatda eng ko'p sotilgan kitoblar qatoriga kiradi turkum jami olti yuz million nusxadan ko'proq sotilgan serialda yangi aktyorlar suratga tushadi tomoshabinlar yigirma besh yildan buyon sevgan fantastik element sevimli qahramonlar va dramatik joylarga sayohat qilish imkoniyatiga ega bo'lishadi deydi hbo vakillari yangi loyiha haqida Adiba jon Rowlingning o'zi serialning bosh prodyuseri bo'ladi bu degani har bir fasl kitoblar mazmunini buzmagan holda ekranga ko'chadi kitoblarning yaxlitligini saqlash men uchun juda muhim va men yangi serial ustida ishlashga tezroq kirishmoqchiman zotan faqat to'liq metrajli teleseriallargina hikoyaning chuqur ma'no mazmunini hamda tafsilotlarini aks ettirishga imkon beradi deydi rouling loyiha haqida so'nggi yillarda rouling transgenderlar haqidagi keskin fikrlari uchun qattiq tanqid ostiga olingan edi ba'zi muxlislar garri potter turkumi muqovasidan uning ismini olib tashlashni ham talab qilishdi shuningdek muxlislar fevral oyida chiqqan hogvarts legacy video o'yinini baykot qilishmoqchi bo'lishdi ammo bu da'vatlar muvaffaqiyatsizlikka uchradi chunki Hogwarts legacy buyuk britaniya va amerika qo'shma shtatlarida 2023 yilda eng ko'p sotilgan video o'yinlardan biriga aylandi endi John Wick olamiga to'xtalsak gap shundaki shu kunlarda Continental loyihasining treyleri omma e'tiboriga havola etildi aytish joizki kun kelib jangari John Wick filmining ulkan franshizaga aylanishini o'ylamagan edim voqealar markazida afsonaviy Continental mehmonxonasi 1975 yildagi New york jinoyat olami va tabiiyki yosh winston Scott bo'ladi xullas Continental serialidan umidim chindan ham katta qolaversa streaming juda g'alati ishlar olamini kengaytirishga jiddiy bel bog'ladi striming xizmati bu olam bo'yicha animatsion serial ham suratga olmoqchi tabiiyki original loyiha mualliflari aka uka dafferlar bu serialda prodyuser bo'lishadi shuningdek loyihaga flying bark productions bosh qosh bo'lishi kutilmoqda ular marvel studiosining agarda loyihasi ustida ishlashgan animatsion serialga oid boshqa tafsilotlar hozircha mavjud emas bundan tashqari ne juda g'alati <imitation> ishlarni spektaklga aylantirishni niyat qilgan afsuski mazkur teatr tomoshasi faqat londonda namoyish etiladi syujet markazida 4 mavsumning bosh qahramoni vekna bo'ladi faqat bu gal biz uning yoshlik yillariga nazar tashlaymiz spektakl voqealari 1959 yilda 1 mavsum voqealaridan 20 yil avval sodir bo'ladi loyiha saytidagi ma'lumotga ko'ra spektaklda yosh jim Hooper, bob va uning opasi Joyce ko'rsatiladi serialning 5 mavsumi esa taxminan 2024 yilda bo'lib o'tadi endilikda the last of us va taxtlar o'yini kabi loyihalarni bizga sovg'a qilgan hbo loyihalariga to'xtalsak aytish joizki HBO ning so'nggi paytlarda ketmoni yaxshigina uchyapti ko'lam va sifat bo'yicha ham bu kanal bir qadam oldinda yugurayotgandek nazarimda xullas hbo it ya'ni ano filmining serial ko'rinishdagi prequelini ishlab chiqarishni bosh adi loyiha Derryga xush kelibsiz nomini oladi va 2024 yilda kichik ekranlar yuzini ko'radi serialning ba'zi qismlarini Pennywise haqidagi birinchi va ikkinchi filmlar rejissyori andres Muschietti suratga oladi Insiderlarning xabar berishicha bill Skarsgård benni vays roliga qaytadi umuman olganda Bill otasiga munosib aktyorga aylandi uning John Wick to'rt filmidagi obrazi ham tomoshabinlarga ma'qul kelgan endi asosiy yangilikka to'xtalsak hbo taxtlar o'yini serialining navbatdagi prikvelini suratga olishini ma'lum qildi loyiha yetti qirollik рiцарri to'suvchi riцar nomini oldi bo'lajak serial voqealari muz va otash qo'shig'i voqealaridan to'qson yil avval sodir bo'ladi syujet markazida dunkan baland ismli qahramon va uning qurolbardori shahzoda egon targaren bo'ladi dunk va ek qissasi jorj martinning fantezi yo'nalishidagi qissalar turkumidir ikki ming yigirma ikkinchi yilga ko'ra turkumga oid uchta qissa chop etilgan bular to'suvchi riцаr qasamyod qilgan riцar va sirli ritsar asarlaridir aytgancha o'tgan ətkən haftada hbo buyuk britaniyada ajdar xonadoni loyihasi ikkinchi mavsumining syomka jarayonlariga start berdi serial ikki ming yigirma to'rtinchi yilda kichik ekranlarga qaytadi yigitlar serialining 4 mavsumi ham muvaffaqiyatli ravishda suratga olib bo'lindi endilikda mavsumni post production jarayoni kutmoqda fikrimcha jirkanch super qahramonlarning navbat sarguzashtlari faqatgina 2024 yilda to'g'rirog'i 2024 yilning ikkinchi choragida kichik ekranlar yuzini ko'radi Rick va Morty serialining fanatlariga esa alohida syurpriz bor gap shundaki loyiha mualliflari Rick va Mortyni yapon animesi ko'rinishidagi versiyasini ishlab chiqarishga bel bog'lashdi anime uslubidagi spin off 2023 yilda namoyish etiladi ammo avatar ang haqida afsona olamning muxlislariga yomon xabarim bor gap shundaki ang haqidagi afsonaning serial ko'rinishidagi adaptatsiyasi shu yili chiqishi kerak edi ammo netflix taqdimotni ikki ming yigirma to'rtinchi yilga surishga majbur bo'ldi streaming xizmat vakillarining ma'lumotiga ko'ra post production jarayoni reja qilingandan ko'proq vaqt talab qildi shuningdek yaqinda yulduzlar jangi muxlislari intizorlik bilan kutadigan va yilda bir marta o'tkaziladigan star wars celebration ikki ming yigirma uch mega tadbiri ham bo'lib o'tdi mazkur tadbir doirasida lukas film ijodkorlari o'zlarining yangidan yangi loyihalarini uzoq uzoq galaktika muxlislariga namoyish etishdi birinchilar qatorida yulduzlar jangi asoka serialining tizer treyleri namoyish etildi meni eng xursand qilgan narsa bu serialda grand admiral traunni daniyalik aktyor lars mikelson ijro etishi bo'ldi aynan lars mikelson yulduzlar jangi isyonchilar multfilmida traunga ovoz bergan aytish joizki grand admiral haqidagi romanlar va badiiy adabiyotlar starwars muxlislari orasida katta zavq bilan o'qiladi nazarimda mikkelson uni ekranda gavdalantirish uchun mukammal nomzod loyiha taqdimoti joriy yilning avgustida kutilmoqda qolaversa lukasfilm yulduzlar jangi olamiga oid ikkita yangi davrni e'lon qildi bular eski respublikadan oldin taraqqiy etgan ilk jadaylar zamon narsa hamda birinchi ordenning yuksalishidan keyingi yangi jadaylar ordeni davridir kelajakdagi loyihalar galaktikaning barcha davrlarini qamrab olishi ham ma'lum bo'ldi aytish joizki lukas star wars bo'yicha sanoqsiz loyihalarni suratga olishni reja qilgan masalan eng birinchi jadaylar haqida film mandalorlik turkumiga oid to'liq metrajli film deizi ridlining Ray qiyofasidagi yangi filmi va hokazo 2024 yilning avgust oyida esa yulduzlar jangi andor muhtasham serialining ikkinchi mavsumi namoyish etiladi fikrimcha bu yangi Star Wars olamining eng jiddiy va muvaffaqiyatli seriallaridan biridir shuningdek tadbir doirasida yulduzlar jangi akolit serialining rasmiy logosi e'lon qilindi syujetga ko'ra sobiq padavan ya'ni shogird o'z ustozi bilan qator sirli jinoyatlarni fosh qilish uchun birlashadi lekin ular duch keladigan kuchlar jadaylar tasavvur qilgandan ham dahshatliroq bo'lib chiqadi loyiha oliy respublika deb atalmish taraqqiyot davrining so'nggi kunlari haqida so'zlaydi qolaversa ushbu serialda sirli zulmat kuchning qanday qilib dunyoga kelganligi tafsilotlari ham namoyish etilishi kutilmoqda kalmar o'yini yulduzi li jon je yulduzlar jangi akalit seriali bosh rollardan birini ijro etadi loyiha 2024 yilda kichik ekranlar yuzini ko'radi shu yili esa Sherlock Holmes filmidagi doktor Watson va fantastik mavjudotlardagi yosh albus Dumbledore rollari bilan tanilgan Jude Law ishtirokidagi yulduzlar jangi tayanch guruh seriali namoyish etiladi ko'rib turganingizdek hbo ham netflix ham disney ham biz tomoshabinlarga son sanoqsiz qiziqarli loyihalarni tayyorlash bilan ovoralar siz qaysi loyihani ko'proq kutyapsiz bu haqda izohlarda o'z o'y hayollaringizni yozib qoldiring agarda video sizga ma'qul kelgan bo'lsa unda fantastik like layklarni ayamaysiz degan umiddaman bu susanbal loyihasi edi navbatdagi videolarda ko'rishguncha xayr